Assalomu alaykum, aziz kuzatuvchilarim. Sizlar bilan men yana psixolog Nafis Rahimovman. Xo'p, bizga savol kelgan ekan. Assalomu alaykum Nafis Rahimovna, sizga ijtimoiy tarmoqlardagi barcha sayt, kanal va guruhlaringiz uchun minnatdorchiligimni bildiraman deblar, rahmat. Chunki o'zimni ko'pmi, ozmi ko'pmi, ular meni hayotimda ijobiy o'zgarishlar kiritgan. Juda ham xursandmiz, foydamiz tegayotgan bo'lsa. Savolim shuki, umurtqam va bo'ynim vaqti bilan og'rib turadi. Ayniqsa bo'ynim ko'p qotib qoladi. Bu kasallikni ham psixologik davosi bormi? Javobingiz oldindan rahmat debdilar. Rahmat savolingiz uchun. Qarang, bizani mana shu his qilib turgan tanangiz, ya'ni har bittamizdagi fizikiy tanamiz, fizik hozir mana bor tanamiz, bu bizani ko'radigan tanamiz. Lekin bizda bizani ko'zimizga ko'rinmaydigan boshqa tanalarimiz bor. Ya'ni bu narsani sizga qanaqa tushuntirib berishni bilmayman. Chunki psixologiyaga chuqur kirganingizda bu haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Ya'ni bizani auramiz deydi ko'pchilik tili bilan aytganda, energetik tanamiz bor bizani. Qachonki bizda energetik tanamizda buzilish boshlangan paytda, energetik tanamizda kasallik boshlangan paytda, ya'ni ruhiy holatimiz buzilgan paytda, bu ruhiy holat aksi sifatida tanamizda buzilishlar boshlanadi. Ya'ni bu buzilishlar kasallik hisoblanadi. Kimdadir oyog'i og'riydi, kimdadir boshi og'riydi, kimdadir jigari, kimdadir o'ti, kimdadir oshqozoni, kimdadir tak umurtqa pog'onasi. Va mana shu kasalliklar orqali siz bilsangiz bo'ladi hayotingizda qanaqadir buzilishlar borligini. Odatda meni oldimga kelishganda, men bu oshqozonim og'riydi yoki boshim og'riydi, sochim to'kiladi. Mana shu narsani o'zi menga formula bo'ladi hozirgi insonning hayotida qanaqa vaziyatlar ketayotganligini. Keyin menga aytishadiki, qayerdan siz bilasiz, qayerdan bilasiz, masalan, meni sochim to'kilish bilan siz hayotimda nima bo'layotganligini-da. Oddiy, chunki bizani tanamiz, bizani ruhiyatimiz, bizani qalbimiz hammasi bir-biriga bog'liq. Bundan qayerdan nima kelib chiqayotganini bilsa bo'ladi. Endi albatta har bitta kasallikda psixologik davosi bor. Lekin bizda shunaqa narsaki, siz psixologga muhtoj bo'lgan paytingizda psixologga bormaysizda, aynan kasallikka o'tganda yoki bu holatingiz jiddiylashgan paytda hammamiz psixolog izlab qolamiz. Sizni ruhiyatingizni o'zi buzilish boshlanganda, masalan, siz ota-onangiz bilan kelishmaysiz yoki atrofdagilar bilan munosabatingiz yaxshi emas, yoki ishingiz bilan bog'liq muammo bor, yoki pul bilan bog'liq muammo bor, yoki hammasida problema borda, muammo bor. Biz yuraveramiz, shu hammasi yaxshi, xudo bir kuni qayerdandir nazarimizda qayerdandir keladi, bizani hayotimizni yaxshi qilib beradi kimdir. Da yoki xudo nimadir bizga mo'jiza ko'rsatadiki, hammasi zo'r bo'lib ketadi. Unaqa bo'lmaydi. Kutish kerak emas bu narsani. Ya'ni o'zidan o'zi hech narsa bo'lmaydi. Bo'lishi mumkin faqat sizni qaysidir mehnatlaringiz evaziga bo'ladi hamma narsa. Ya'ni ichki mehnatlaringiz evaziga. Endi tanaga o'sha kasallik o'tib bo'ldi. Demak, tanaga o'sha kasallik o'tib bo'lgandan keyin ham buni psixologik yo'l bilan, ham meditsina, ham sport bilan harakat qilasiz. Buning uchun nima qilish kerak? Internetga kirsangiz, bo'g'imlar mashq bor, суставная гимнастика, bizani ustozimiz o'sha Mirza Karim Narbekovda ayniqsa anaqalar bor, mashqlar, суставная гимнастика. O'shani qilsangiz bo'ladi, juda ham zo'r foyda beradi. Va men sizga ma'lumot sifatida aytib ketaman. Bizidagi abida, ya'ni kechira olmasliklarimiz, bizidagi yomon hissiyotlar, nafrat, ko'rolmaslik, hasad, mana bularning hammasi bizning pozvonochnigimizda yig'iladi, ya'ni umurtqa pog'onamizda yig'iladi. Va tuz deydi, boshqa narsa deydi, astrixandroz deydi, ya'ni qanchadir kasalliklar, bularning hammasi pozvonochnikda yig'iladi. Ya'ni kasalliklarning 70% Avitsenna aytgan, ya'ni Ibn Sino aytgan, kasalliklarning 70% va mana shu negativ hissiyotlarning 70% faqat pozvonochnikda yig'iladi. Va men sizga tavsiya qiladigan bo'lardim, срочно o'zingiz ustingizda ishlash. Chunki pozvonochnik o'zi ishlashni to'xtatadimi, sekin yoki kasallik boshlanadimi, biling, hamma organlaringizda o'sha kasallik boshlanadi. Chunki pozvonochnik bizga nima tutib turuvchi nimamiz hisoblanadi, nima deydi? Bizani ushlab turadi tanamizni. Agar u sekin kasallanishni boshlasa, bo'ldi, hamma tana a'zolari kasallanishni boshlaydi. Ham psixologik, ham sport tomonidan boshlash kerak, ham meditsina tomonidan boshlash kerak ishi. Yaxshi bo'lib ketadi, juda ham ko'p yaxshi bo'lib ketishgan. Buning uchun harakat qilish kerak. O'zi shunda mana o'tirasiz, psixologik tasavvur qilib yoki shunchaki o'tirib, pozvonochnikim yaxshi bo'lsin deganda yaxshi bo'lib ketmaydi, lekin o'zidan o'zi yaxshi bo'lib ketmaydi. Bugun pozvonochnikingiz yomon edi, ertaga chiroyli bo'lib qolmaydi. Buni albatta ustida ishlash kerak. Rahmat savolingiz uchun. Sizlar bilan yana bir marta eslatib o'taman, psixolog Nafis Rahimovna bo'ldim.